Assalomu alaykum topli qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Yaxshi to'dinglarmi? Salomat turamsizlar. Mushu yozmani yozgan odam Allohga vaqtida tövbe qilish kerak. Tashurpisi va Qur'onchilar debdi. Yozmadan qanday mazmun chiqyotidi? U bir qarmoq hadisni qo'g'dayotganda qilgan bilan Qur'onni qaysi o'ringa tushirib qo'yayotidi? Hadisni qo'g'disangiz qo'g'dang. Payg'ambar alayhisalom 23 yil jarayonida gap qilmaganmi? Gap qilgan. Gap qilgan. Qur'ondan dalil kelib turib, oyatlar bilan Payg'ambar alayhisalom ma oyatga qarta mana mushtaq degan deb qo'g'dang. Hech kim qarashtirmaydi uningga. Hech kim qarashtirmaydi. Lekin hadisni qo'g'dayman deb Qur'onni qaysi o'ringa tushirib qo'yayotganingizni o'ylashingiz kerak. İsmingizni yozmabsiz, ismingizni yozgan bo'lsangiz, o'zingizni oshkora qilgan bo'lsangiz, chiroyli so'zlashib baqatdiq. So'zlashib baqatdiq. Lekin ismingizni yozmasdinlar, tashshurpisi va Qur'onchilar deb ismni qo'yib, hadisni qo'g'dayotgandek, sunnatni qo'g'dayotgandek bo'lib, Qur'onni qaysi o'ringa tushirib qo'yapsiz desa, Qur'onni hadis bo'lmasa, olimlarning tushuntirishi va olimlarning so'zlari bo'lmasa, hech qanday qimmati yo'q bir kitobga aylantirib qo'yapsiz. Hech qanday qimmati yo'q bir kitobga aylantirib qo'yapsiz. Xuddi o toshni qaynatganda uningdan hech qanday oziqlik chiqmaydigan, hattoki hech qanday bir mezlik puraqmi chiqmaydigan shu toshga o'xshatib qo'yapsiz. Uningga qolgan narsalarni silib, shu aldamchiliklarni qilgan ekan, xuddi shu qolgan yo'lovchi shu jodugar xotinning uyiga kirib, hali ko'rimsiz, qo'rqinchli chiroyi va hali xotinning uyiga kirib, shu xotinni aldab, hali toshni qozonga silib, shu xotindan ma'lum bir narsani ilib, shuning o'zini ashni aldab, shu xotinni aldab, o'zini to'ydaganga o'xshash. Demak, siz shu aldamchilikni qilibsiz. Shu aldamchilikni qilish jarayonida, buni misol qilish jarayonida Qur'onni qaysi o'ringa tushiribsiz desa, hech qanday oziqlik qimmati yo'q. Uni qaynatsangiz insonga oziq bermaydigan, uningdan hech qanday puroq chiqmaydigan, mana mushundaq bir kitobga aylantirib qo'yapsiz. Qur'onni o'ziga yetarli ko'rayotgan insonlarga yetarlik emas deb qaraydigan ishingiz bo'lsa, Qur'ondan dalil keltirgan bo'lsangiz, siz bilan chiroyli munozirlashalaydik. Lekin Qur'ondan dalil keltirolmaysiz. Tövəndə bir qarindishimiz buningga sizning shu yozmangizni qarta bir yozmani yozibdi, Alloh rozi bo'lsin. Shuningda bir oyatni keltiribdi, sura Ankabutning 51-oyatini. Sizlarga tilovat qilinib turadigan mana shu Qur'on, har doim tilovat qilinib turadigan shu Qur'on sizlarga kifoya qilmadimi degan oyatni dalil qilib yozibdi. Mana bir necha oyat keltiray, Sura Furqonning 26-oyatidan 30-oyatigacha Qur'onni o'ziga yetarli ko'rmaganlarning qiyomat kuni qanday azob qoldiganligi to'g'riliq oyat bor Qur'onda. Vahiyni o'ziga yetarli ko'rmaganlarning qanday bo'ladiganligini, vahiyni o'ziga yetarli ko'rmaydiganlarning qanday jinoyatning ichiga kirib ketganligini, dindan chiqib ketadiganligini, ham shu vahiyning insonlarga yetadiganligi to'g'riliq nurg'un oyat ba dalil qilib beramiz. Siz bu Qur'onning yetmaydiganligiga hech qanday dalil keltirmay, tövəndə qanchalik yaltiraq so'zlarni yezib keting, qanchalik so'zlab keting, qanchalik olimlarning ismlarini atab keting, Qur'ondan akagan bir tal oyatning rolini o'ynamaydi. Chunki siz Qur'onni yetmaydi deydiganga Allohning oyatidan bir tal dalil akilishingiz kerak. Qur'ondan boshqa yozg'ini bo'ladigan, o'zgartgini bo'ladigan, vahiy bilan hech qanday munosabati yo'q so'zlarni dalil keltirsangiz-chi desa, u dalil bo'lolmaydi. Qur'onning yetmaydiganligiga Allah qiyomatgacha hech kim o'zgartirmaydigan, hech kim bir tal ashunga o'xshash inson va jin birlashtirib bir tal oyat keltirolmaydigan, mana shu Qur'ondan bir tal oyat keltirib, mana bu oyatga qaraganda Qur'on o'zi yetarlik emas degan bo'lsangiz, bu chaqda siz bilan ilmiy munozirlashgan bo'ladi. Lekin undaq delemeysiz çünkü undaq ayet yok. Endi siz hadisni qo'g'dayman deb qo'g'dang yuqorida deganda qo'g'dang.
Sahih bo'lgan hadislarni qo'g'dang. Payg'ambar alayhisalom 23 yil jarayonida shu Qur'onni yetkazish jarayonida shu Qur'onni boshqalarga yetkazib, din mushu deb yetkazish jarayonida shu Qur'on bilan moslashgan, Qur'onni gavdalantirib, texmi hukmishlik qilib tushuntiradigan so'zlarni qilgan, uni qo'g'dang, qo'g'dimang demaymiz. Qo'g'dimang demaymiz. Lekin siz Qur'onni mushu holga, mushundaq bir kitob qilib ko'rsatib qo'yayotganingizga tövbe qilishingiz kerak. Onunğa bir narsa qetilmasa, qat'iy ozuqlik qimmati yo'q. Bir narsa qetilmasa, onundan hech qanday puroq chiqmaydigan. Zodi insonning so'zi bilan tushuntirilmasa, insoniyatga tushuncha berolmaydigan va insoniyatga yetakchi bo'lolmaydigan bir kitob qilib qo'yapsiz. Men xato gap qilayotgan bo'lsam, mayada ma topda nurg'un ahli ilmlar va gap qilsa bo'ladi. Agar sizning mushu yozmangizni oqisdagi yaltiroq hiliq hadisni qo'g'dimoqchi bo'lib yozgan so'zlaringizni chiqarib o'tib turib, boshqa bir millat yozgan bo'lsa, mushu so'zni, mushu tashorpisning so'zini Qur'onga misol keltirib boshqa bir dinsiz millat yozgan bo'lsa, butun dunyodagi musulmonlar namoyish qiladi menga. Sen bizning Qur'onimizni qaysi o'ringa tushirayotsa deb. Ma sizning ma yozmangiz oxirdagi o'zingizcha siz hadisni qo'g'dash uchun yozgan heliq yaltiroq so'zlaringizni e'tirof qilmagan chaqda bu bir shayton dastoni deb bir narsa yozgan-ku bir chaqda. Ma İran davlati 1 milliard dollar beramiz dedi-mi, shuni o'ltagan odamga. Shuning o'xshash bir yozma ma u. Shuning o'xshash bir yozma. O'zingiz iymon keltirgan kitobni qaysi o'ringa tushirib qo'yayotganingizni bilamsiz. Ma tövbe qilishinglar kerak. Ma Qur'onni qaynatsınız, özünü yalğız qanchalik qaynatsınız, onundan ozuqlik qimmati yo'q. Hech qandaq biz mezlik puroq bermaydigan aşı tashqi o'xshitib qo'yashning o'zi ma insonni dindan chiqarib o'tadi ma o. Tövbe qilinglar, o'ylashib yezinglar bir narsalarni.